Yana bitta universal drabilgamiz tayyor. Buniki nasatkasi 2 xil. Mana bu o'zidagi bilan 3 xil. Mana bu vodiy buni olib tashlayapti, biz olmaganmiz. O'zida turadi заводской. Motorlarimiz 3 kilovat 3000 оборот. Yangi motor. Bu yerdan tokka ko'rsatib berib turadigani bor. Mana orqasida knopkachasi bor, mana bu yerda. Bu knopkacha motor qizisa otib yuboradi. To shuni bosmaguncha ishlamaydi motor. Sovigandan keyin shuni bitta bosib ishlatiladi. Pichoqlarimiz. Pichoq. Germanskiy Kira pichog'i. Buni qo'ygandan keyin bundoq qo'ysa qotadi. Bu qopqoq qimirlamaydi, chiqmaydi ham, boshqa ham qilmaydi.